alaykum, Yoshartirish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz muxlislarim. Bizning kanalimizga kelgan, yangi kelgan muxlislarimiz, mehmonlarimiz, xush kelibsiz deb qolamiz. Bugun 20 mingtadan oshdik kanalimiz obunachilari. Men tabriklayman hammangizni. Hammangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, chuqur minnatdorchiligimni men bilan birga ekanligingiz uchun va bizning kanalda ekanligingiz uchun. Sizlar uchun imkon qadar tez yosharishga, tez chiroyli bo'lish uchun amalda sinab ko'rilgan niqoblar, amalda sinab ko'rilgan effekt aniq natija bera oladigan mahsulotlar bilan tanishtirib borishga va sizlarga imkoni boricha go'zallik ulashishga bundan keyin tayyorman, xizmatingizdaman. Endi sizlar uchun kichkina e'lon bermoqchiman. Har xil talab va takliflarga binoan ko'pchilik shogird olasmi deb so'rashgani uchun ha, shogird olaman. Shogird emas, men sizni umumiy xuddi o'zim kabi mutaxassis qilib tayyorlamoqchiman. Ya'ni siz bemalol insonlarga, o'zimiz atrofimizdagi insonlarga go'zallik ulasha olasiz. Ularga to'g'ri yo'l, to'g'ri yo'nalish ko'rsata oladigan mutaxassis, ya'ni kosmetolog qilib tayyorlamoqchiman. Buning uchun bizda kurslarni ochdik. O'quv markazimiz bor, hammasi qonuniy bo'ladi, sertifikatlar beriladi. Toshkentga kelib bemalol o'qib ketishingiz mumkin. Biz poytaxtdamiz, Toshkent shahrida. Kelishingiz mumkin, o'qib ketishingiz mumkin. Bu kursimiz har doim davom etadi. Siz kosmetologiyani noldan boshlab, ya'ni boshlang'ich ta'lim hammasini boshidan oxirgacha o'rgataman. Darslar bo'ladi va amaliyot ham bo'ladi unda. Bunda nimalarni o'rganasiz? Bunda o'zingiz uyda, uy sharoitida yoki o'sha kabinetingizda bemalol kremlar, yuzni oqartirib qo'yuvchi niqoblar tayyorlashni o'rganasiz. Ajinni ketkizuvchi, ajinga qarshi kremlar, ayniqsa ajinga qarshi kremlar bundan keyin qish kelyapti, kuzda, qishda yuzimiz tez qurib ketadi. Albatta bu kremni o'rganib oling, juda ham zo'r effekti. Naturalni bo'ladi, ya'ni tabiiy yog'lardan, ilik yog'idan tayyorlanadi. O'rgataman, keling, albatta o'qing, go'zallarim. O'zingiz bemalol tayyorlab, o'z yuzingizga, yaqinlaringizga berishingiz mumkin. Undan tashqari bemalol biznes qilishingiz mumkin, bemalol sotishingiz mumkin. Buni o'rgataman. Undan keyin ugri yuzlarni davolashni o'rgataman. Dog'larni ketkizishni, ajinni ketkizishni, yuzni oqartirishni tez fursatda oqartiruvchi penkalar tayyorlashni sizga o'rgataman. Undan keyin depilyatsiyalar, yuz massaji, yoshartiruvchi yuzni massaj qilish, undan keyin pilinglar hammasi o'rgatiladi. Hozir opisaniyada yozib qoldiramiz qanaqa xizmat turlarini o'rganishingizni va siz bemalol o'z shahringizda, o'z yurtingizda yashab turgan joyingizda salonda kosmetolog bo'lib ishlashingiz mumkin. Insonlarga yordam bera olishingiz, go'zallik ulashishingiz mumkin. Avvalambor o'zingizni, yuzingizni to'g'ri parvarishini o'rganib olasiz, undan keyin boshqalarga ham go'zallik ulasha olasiz. Mana shunaqa mutaxassis bo'lib yetishishni xohlasangiz, bizga murojaat qiling. O'qishimiz birinchi kurs o'qishlarimiz sentyabr 10-sentyabrdan keyin boshlanadi. Ulgurib qoling yozilishga. 10 tadan ko'p olmaymiz, bitta guruhda 10 ta bo'ladi. Undan keyin keyingi smenalarni ochamiz, xudo xohlasa. Marhamat, biz bilan bog'laning, biz bilan hamkorlikda ishlang. Men sizga bir oy davomida praktikalar, ya'ni amaliyotlar o'taman, hamma narsani tayyorlashni va qanaqa ishlash yo'llarini hammasini o'rgataman. Undan tashqari, men sizni ustozingiz bo'lib qolaman. Bilmagan joylaringizni bemalol savol-javob qilib, butun umrga so'rashingiz mumkin. Undan tashqari, yoshartiruvchi yosharish sirlari mashqlarini ham o'rgataman. Ular 5 ta bo'ladi. Unda ham bemalol natija ko'rasiz, 100% natija ko'rasiz. Bu sizga birinchi yetkazmoqchi bo'lgan e'lonim edi. Endi bugungi videomizni asl maqsad, sababi va asl mazmuni, mavzusi yuzimizga nega ajin tushadi? Bizning yuzimizga nima uchun ajin tushadi? Bu savol juda ham ko'p berilyapti.
Birinchi sababi biz tez ozib ketganimizda yuzimizga ajinlar tushadi. Nima uchun? Chunki bizning yuzimizni mana bu ushlab turadigan yog', suv bezlari kamayib ketgan bo'ladi. Yuzimizga tez ajin tushmaslik uchun biz normada bo'lishimiz kerak. Avvalambor tanamiz va vaznimiz normada bo'lish kerak. Undan tashqari suv yog' bezlarini har kuni normada organizmga berib turishimiz kerak. Ya'niki yog'li ovqatlar hammasini emas, masalan, charvili ovqatlar to'g'ri kelmaydi, ular organizmda qolib ketadi, undan keyin chiqish qiyin bo'ladi, zarariga ishlaydi. Boshqa zaytun yog'i, bodom moyi yoki boshqa organizmimiz uchun kerakli bo'lgan yog'li mahsulotlarni iste'mol qilib turishimiz kerak. Va kun davomida terimizni namlantirish uchun, ya'ni namlik yo'qolganda ham tez ajin tushadi. Mana bu terimiz sinib-sinib ajin bo'lib ketadi. Bir kunda 1,5 litr 2 litrgacha suv ichib turishimiz kerak va yuzimizga oziqlantiruvchi niqoblar qilib turishimiz kerak. Oziqa beradigan, namlantiradigan oziqlantiruvchi niqoblardan foydalanib turishingiz kerak bo'ladi. Biz kursimizda bularni chuqurroq o'rganamiz, sabablarini o'rganamiz va ularni davolash yo'llarini ham sizlarga o'rgataman. Albatta, hamma narsani iloji bor, do'stlarim, go'zallarim. Faqatgina siz intilsangiz va to'g'ri yo'lni, to'g'ri parvarish sirlarini bilib olsangiz, yuzingizni noto'g'ri parvarish qilmasangiz, o'zingiz xohlagan natijaga erisha olasiz. Xohlagandek go'zal bo'la olasiz, xohlagandek yuz terisi oppoq, tiniq, silliq bo'la oladi. Buning uchun biz bilan bog'laning, bizga murojaat qiling. Yuzga ajin tushish sabablarini sizlarga hozir yuqorida aytib o'tdim. Buni oldini olishimiz uchun namlantiruvchi, oziqlantiruvchi niqoblardan ko'proq foydalaning va boshqa muolajalardan ham foydalanishingizni tavsiya qilaman va juda ham ozg'in bo'lib ozib ketmasligingizga, har kuni tanangizga va o'zingizga vitaminlar bilan yetkazib turishga harakat qiling, ya'ni o'zimizga oziqa, yaxshi oziqa beradigan oziq-ovqatlardan, meva sabzavotlardan, salatlardan iste'mol qilib turishingizni tavsiya qilaman. Go'zallarim, xayr, sog'-salomat bo'ling. Bugungi videorolikimiz shundan iborat edi. Marhamat, biz bilan bog'laning. Go'zallik yaratish faqat o'z qo'lingizda. Buni faqat to'g'ri yo'lini, to'g'ri sirini bilib olish ham o'z qo'lingizda. Men sizlarga ustozlik qilaman. Bemalol kelib, o'qib ketishingiz mumkin. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Men sizlarni kutaman.